Bismillahirrahmanirrahim. Arab harflarini o'rganayotgan edik. Ana endi 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darsni mashq qilamiz va bir-biriga ulashishni o'rganamiz. Ya'ni bu harflar qanaqa bir-biriga ulanishi, boshida qanaqa keladi, o'rtasida, oxirida qanaqa keladi. Shuni o'rganib olamiz. Darsimizga yangi qo'shilganlar bo'lsa, bir bor tushuntirib o'taman. Mana buni tayoqcha deb tasavvur qilamiz. Bu tayoqchani tepasiga chiziqcha qo'ysam A bo'ladi. Agar bu chiziqchani pastga olib tushib qo'ysam I bo'ladi. Agar 9 ga o'xshagan belgini tepaga qo'ysam, demak u U bo'ladi. Juda oson, qiyin emas. Mana bu qayiqqa o'xshagan belgi keldi. Pastida bir nuqta bo'ldi. U B bo'ldi. Tepada 2 nuqta bo'ldi. T bo'ldi. Bu nuqta 3 taga aylandi. Chuchuk S bo'ldi. Uchchalovi bir xil, faqat nuqtada farq qiladi xolos. Bir-biriga ulanishda ham juda ham bir xil. Bir-biri qanaqa boshda kelsa bu ham shunaqa keladi, bu ham shunaqa keladi. O'rtasida, oxirida hammasi bir xil keladi. Uchchalovi ham. Xo'p, darslarga mashq va ushbu harflarni ulanishi. Ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darsga. Mana sekin mana mashqni yechamiz. Mana alif keldi, ya'ni tayoqcha keldi. Tepada chiziqcha nima bo'ladi u? Albatta A bo'ladi. Pastda chiziqcha keldi, I bo'ladi. Tepada 9 ga o'xshagan belgi keldi, bu U bo'ladi. Qayiqqa o'xshagan belgi, pastida nuqta bor, bu B bo'ladi. Qayiqqa o'xshagan belgi, tepada 2 nuqta, u T bo'ladi. Bu nuqta 3 taga aylandi, chuchuk S bo'ladi. Qiyin emas. Mana bu yerda mana qayiqqa o'xshagan belgi, pastida bitta nuqta B bo'ldi. Birinchi B ni o'qiyman, harfi, keyin tepaga chiziqcha kelsa nima edi? A edi. Demak, B ni yozaman, keyin A ni. B bo'ladi. Pastga o'taman. T bo'ldi. To'g'rimi? 2 nuqta bu T. Pastida I. Birinchi harfni o'qiymiz. Keyin harakatni o'qiymiz. I T qilib o'qiymiz. T I qilib o'qiymiz. Mana T I. Bu 3 nuqta keldi. Bu S, keyin tepasida 9 ga o'xshagan belgi U, S bo'ladi. Ana endi tayoqcha keldi, ya'ni alif harfimiz keldi. Hozircha tayoqcha deb o'ylaylik. Tepada chiziqcha. Uni nima deb o'qiymiz? A o'qiyman. Keyin harfga o'taman. Keyin B qilib yozaman. Keyin tepaga chiqaman, shunda A bo'ladi. A B bo'ladi. To'g'rimi? Pastda mana tayoqchaga o'xshagan mana keldi. Tepasida 9 ga o'xshagan belgi U, B, B ni o'qiyman. I ni o'qimayman, B ni o'qiyman. B, keyin I ga o'taman. U B bo'ldi. Ana endi pastda belgi keldi, chiziqcha keldi. I harf o'qiyman. B, keyin tepada chiziqcha A, iba bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, keyingisi. Buni o'qiymiz, yoniga ulanishini yozamiz. Mana A keldi, B, A, A, B, T. Ana endi buni ulab yozamiz. Mana A, B ni yozaman. B endi bunaqa kelmaydi. Ahamiyat beraylik. Mana bu alif o'zidan keyingi B ga qo'l bermaydi. B keldi, B ni boshida qanaqa keladi B? Mana bunaqa keladi boshida mana. Tepaga chiziqcha qo'yishim kerak, to'g'rimi? AB qilib. Mana AB, endi T ni yozishim kerak. T ni yozaman. T oxirida kelyapti. Oxirida qanaqa kelar ekan mana? T. T ni tepasiga nima qo'yaman? A ni. Mana. AB T. Ko'rdikmi? Mana B boshida bunaqa keladi. T bo'lsa oxirida keladi. B ham T ham hammasi bir xil. Oxirida bir xil keladi. S ham bir xil keladi. Mana shuni o'rniga masalan S ni qo'ysam mana qaranglar, bir xil. A buni o'rniga B ni qo'ysam ham bir xil. Ko'rdikmi? A B T, ya'ni B T S hammasi bir xil keladi. Oxirida ham, boshida ham, o'rtasida ham. Juda oson. Xo'p. Ana 9 ga o'xshagan belgi U. U ni yozaman. B keldi. B ni yozaman. B boshida qanaqa kelardi? Mana bunaqa keladi. Pastiga I ni yozaman, to'g'rimi? U B, endi T ni yozaman. Shunda U B T bo'ladi. Ana endi pastida mana misolga qarab bu yerda yozamiz. Alif, ya'ni tayoqchani yozaman. Pastiga chiziqcha qo'ysam I, to'g'rimi? Endi B ni yozaman. B boshida kelyapti. Boshida qanaqa kelardi? Mana bunday keladi. I B. Ana endi T ni yozaman. Oxirida keladigan shakli mana bunday bo'ladi. I B T nima? T mi, T mi, T mi? Pastda chiziqcha albatta T bo'ladi. Pastiga o'taman. Mana buni qo'yib olaman. Birinchi, keyin 9 ga o'xshagan belgi keldi, albatta U bo'ladi. U tepada 3 nuqta S yozaman, S ni. Ana boshida qanaqa keladi?
bir xil b bilan ham t bilan ham bir xil keladi. Mana ko'rasizmi? Tepaga qaranglar, b ham c ham bir xil kelishi, faqat nuqtada farq bo'ladi. Pastda bitta nuqta b, tepada 3 ta c. Tepada 2 ta nuqta t bo'ladi. Demak, u c, c ning tepasida nima? A. Ana endi b ning oxirida keladigan shaklini qaraymiz. Mana b, u, c, b bo'ldi. Ko'rdinglar, b, t bir xil oxirida kelish. Pastga o'taman. Pastda chiziqcha keldi. I ni yozaman. T kelyapti. T ni yozaman. Mana t boshda kelyapti. Bunaqa yozmaymiz. Bir xil b bilan s bilan bir xil yozib qo'yamiz, xolos. Mana i t tepada a, i t s ni yozaman. I t s mana. Ko'rasizmi? S ham b ham t ham oxirida bir xil, boshida ham bir xil. B ham s ham t ham boshda kelishi bir xil. Ana endi o'rtada kelishini ham yozamiz. Mana birinchi a ni yozaman, chunki a keldi. B ni yozaman. Mana b boshda kelyapti. To'g'rimi? Mana bunaqa bo'ladi. A b endi s ni yozaman. S qanaqa kelar ekan o'rtada? Mana bunaqa keladi. Mana. Hozir. Mana. A b s oxirida keladigan shakl a b s tu. S ni ko'ryapmizmi? Oxirida qanaqa kelyapti? Oy, ya'ni o'rtada qanaqa kelyapti? A b s. Shu s qanaqa kelsa t ham b ham bir xil keladi, faqat nuqtada farq bo'ladi. Mana yozing. A b t deb yozing mana. Mana. Bir xil keladi. A b t s. T ni ko'rdikmi? O'rtasida qanaqa kelyapti? Endi b ni qanaqa kelishini yozaman. A b b s. Ya'ni b ham t ham s ham o'rtada bir xil keladi, boshda ham bir xil keladi, oxirida ham bir xil keladi. Faqat nuqtalarni o'z o'rniga qo'yamiz, xolos. Xo'p. Bu yo mashqga o'tamiz. I ni yozaman. To'g'rimi? I b. B. Endi tepadagi nuqta nima ekan? Degan savol bo'lishi mumkin. Bu i b to'xtashimiz ham kerak-ku, chunki biz hozir yozaman. Qaranglar, mak tab. Mak tab. Mak k da to'xtaganman, to'g'rimi? K mak tab. Keyin b da to'xtaganman. Endi arab tilida ham to'xtashimiz kerak-ku, to'g'rimi? Faqat harakat bilan o'qirmaymiz-ku. Mak tab k da to'xtaganimdek, ani endi men b da to'xtaganman bu yerda, qaranglar. Mana i b i b i b b da to'xtadim mana i b bu sukun deyiladi, ya'ni tepada dumaloq beri kelsa xuddi maktabda k da to'xtadik-ku, xuddi shunaqa qaysi harf ustida kelsa o'shani to'xtaymiz. Mana buni o'zbekcha yozing, mana i i b to'xtadim. O'zim ham talaffuzda to'xtayman, ko'rasizmi? I b mana t yozaman, keyingiz i b tus. I b tus. To'g'rimi? I b tus. Mana s da ham to'xtadim. Xuddi maktabda to'xtaganimdek mana. B da to'xtayapman, i b tus ham s da to'xtayapman. Mana endi buni ulab yozamiz. Mana i ni yozaman, b ni boshda keladigan shaklini yozaman. Mana bunaqa keladi. Endi tepasiga dumaloq belgini qo'yib qo'yaman, to'xtashim kerak. I b. I b qilib to'xtadim. Xuddi mak mak tabida k da to'xtaganim. Endi t ni yozaman. T u t ni ustida tepa. Endi s oxirida kelyapti. Mana bu yerda berilgan. I b tus bo'ldi. To'g'rimi? Yana bir bor yozing mana. I b qo'yaman. Boshda kelyotgani uchun t ga qo'l beradi. O'zidan keyinga qo'l beradi. Keyin tu, keyin t ham o'zidan keyinga qo'l beradi mana. I b tus s da to'xtadim. Ya'ni qaysi harfi tepasida dumaloq beli kelsa o'sha harfda to'xtab qolamiz. Ib tus ib mana ib tus qilib. Pastdagi darsimiz cho'zilib ketyapti mana. A b ni boshda keladigan shakli, b o'zidan keyinga qo'l beradi. Ya'ni c ga qo'l berar ekan. Mana c ni yozaman. A a b b da to'xtashim kerak ekan. Chunki dumaloq belgi bor-ku. A b c b o'zidan keyinga qo'l beryapti. Mana c ni yozaman, keyin tepaga chiqaman. Tepaga chiziqcha qo'ysa nima bo'lardi? A a b c endi c o'zidan keyinga qo'l beradi. Mana t. A b c t t da to'xtab qolaman. Nega? Chunki tepada dumaloq bel keldi. A b sat bo'ladi. Pastga o'taman. Mana b b ni yozaman. Birinchi harfni o'qiyman mana. Birinchi harfni o'qiyman, keyin harakatga o'taman. B b keyin t kelyapti. Bit t da to'xtab qolaman mana. Bit t o'zidan keyinga qo'l beradi. S bit sa
bit sab s ham o'zidan keyinga qo'l beradi. Shunda biz b ni ham ulaymiz. B oxirida keladigan shakli mana. Bit sab b da to'xtab qoldim. Agar sukun bo'lmasdan harakat bo'lganda bit saba ba qilib o'qirdim yoki bi qilib o'qirdim yoki bu qilib o'qirdim. Ana endi dumaloq belgi keldi, men b da to'xtab qoldim. Bit sab qilib to'xtab qoldim. Bugungi darsimiz mashqini shundan iborat edi.